Salom do'stlar, sizlar bilan bugun men yana o'sha Farhod. Bugun sizlar bilan bitta o'zim emasman. Bugun sizlar bilan bugun men bilan Akmal dadam ham bor. Salomlash. Salom do'stlar hammaga, Farhod obunachilari. Videoga like va obuna bosib qo'yinglar. To'g'ri aytyapti. Agar video like, agar video yo'qsa, agar bosishmasa, mana shu kaltaga bilan uraman. Men ham Nimaga meni uryapsan sen? Endi videoni boshlashdan oldin like bosganlar. Lekin men ozgina kuchayib qo'yganman. Men u juda kuchaygan. U zo'r o'yin ekan, kir, sen ham o'yna deb kirdi, keyin video olishga ham qo'llab qo'ya. Hop, men qilayman. Okey. Hozir biz nimadan boshladik? Nima deb demoqchi edim? Mayli, go, shart. Endi go, bu yerda velosiped va bu yerda o'tirib biz buni olmaymiz, sal qimmatroqlari bo'lishi kerak. Bu yerda qorbobo nimadir bu? Yo'q. Okey, men bu yerda o'tiraveramanmi? Xo'p. Mana o'tsa bo'lar ekan unda. Mana shu yerdan olib kelamiz. Sekin o'taver Farhod, men yugurlab o'taman. Kuchayganingdan keyin men buni olmayman hozir bitta. Bonekan bor, bu eng oxirida yo mana qimmat emas. To'xtab tur, tung qimmat emasmi? Yo'q, u 50 000. Okey, biz boramizda buni Sakrasam uzoq qochib ketibdi man nimalarga qo'yamiz, haligi bazaga qo'yamiz va shunday kuchayib o'yin nomini kommentda qoldiramiz. Bu hozir esimizda emas. Yo, mana bu nima pastga qarab oldi? Вообще qiyin bo'lyapti hozir. Endi bu birinchi Meni qotyapti. Birinchi brainrotimiz. Senga bitta brainrot berib turaymi? 70 000dan berar ekan. Yo, men g'irromchilik qilib kuchaymayman. Tezligini qaytadan kuchaytiradi? Chaqiryapti upgrades degan joydan. Qaysi bilan kuchaytiray ekan? Qaysi biriga pulim yetadi? Albatta 50 000lik edi. Bu yerda jump 50, ikkalasidan bitta bitta qilib. Endi kim berdi buni o'zi menga? Yo'q, bu bittada berib qoladimi? Bu kimdir berdi? No, okey, bu zo'r. Eshitdim. Obunachilar ham eshitgan. Chunki любой ovozlar eshitilaveradi. Lekin g'irromchilik qilish kerak emas-ku, okey. Ha, пофиг. So'kinishni qaydan uni? Katta короче, hozir biz tezlikni kuchaytirib va shunday qilib kuchayib ketamiz. Mana sakrash, tezlik, unda go. Ketdi, go, sakra. Bu sakrashlar uncha yaxshi bo'ldi. Men hozir bu yerlarda ancha qiynalmayman va uzoqroqga borish imkoniyati bo'ladi. Kim like bosmadi? Like bosmaganlar mana Like bosinglar. O'zi tushib ketdi like bosinglar deb. Mana shu taxtani mana sug'uraman, aytib qo'yayman. Urib bo'lmasa ekan velosipedda turib. Okey. Farhod tez durishimdan tushib ketibdi man. Bitta bolam mana Yo'q. Mana bolam ko'rsa. Mana nisha tezligini kuchaytirsam, hozir men bu yerdan o'tib ketadigan bo'laman. Men hamma joydan o'tib keta olmayman. Hop, hop, hop. Judayam ko'p, juda ko'p oldim. Hozir tezlikdan endi Do'stlar, kommentariyada osongina. A bilat. Jinni. A bilat so'kinaverdi. Oy. A o'g'li do'stlar, so'kinmayman. Nima, alim balo deysan? A nima balo deding o'zi? Hech nima demadim. A sinfligini demoqchimisan? A sinfingiz, A sinfda o'qimaydiganlar tfu deydi. Tfu ham demadi, hech nima demadi. Ali lekin legenda. Ha, zo'r-da. Вообще, men birinchi B lasa ko't B. Nima? Va men birinchi A da o'qiganman, bilaman, keyin B ga o'tganman. Men Ye. O'yingizda 100ta mushuk bor sizlarda, bizda Nima qiziq bor ularga mushuk? 5ta. Qanaqa 5ta? Ha, 100ta. 4ta. Ye, bittasi qani? Sotib yuborganmiz-ku kalla. Ye. Yomon, bug. Bug. U bug yo'q. Yo'q, qotdi Wi-Fi. Ha, bilaman, mana narsa bo'libdi. Yema, Wi-Fi qotdi. Men hozir qarab turaman, texnologiya bitta. Shunday to'g'ri. Ye. Texnologiya, men xakerga o'xshayman-a. Farhod, sandan olib ketaman. Tezliklardan. Вообще. Men tezligim 7tadir. Bu velilarni ham mana narsasi bo'lmaydimi? Farhod, tezligim pishdi. Yo'q. Rebirth Mana tiqib shu bor ekan-ku. Rebirth tiqdi mana. Men hali rebirth tiqmayman. Hali menda bor ekan. Bu video ikkinchi qism, uchinchi qismlari ham yo'q. Ikkinchi qism bor xolos. Do'stlar, 50 000 obuna. Ha, qanaqa 50 000 ta? 50 ta obunachi qilinglar, iltimos, do'stlar. 50 ta obunachiga so'ng nima edi, yangi video chiqadi va keyin nimani aytuvdim, haligi bitta video olayotgandim. Bitta video olgan. Valhop Battles'da o'shanda ham 50 ta obunachi yig'sanglar chiqadi degandim. O'shanda endi chiqaramiz. Ikkalasini bittada chiqarmaymiz-u. Birisini 1 minutda, unisini 2 minutda qilib. Uf, tezligim. Bittasi yuklangandan keyin unisini qo'yaman. Shunaqa qilib ketaveradi. Voy, tezligimdan borku tushib ketaveryapman boru. Voy, gaping to'g'ri ekan. Mayli, omad keladi endi ana. Sanda endi shu tezligim. Uf, man haligindan ko'pgina tez. Jim tur, jim tur, jim tur. Voy! Bo'ldi. Umuman to'xtab tur, sakramayapsan вообще. Man yana reverse qildim. Mana reverse qilmaslik kerak, lekin bilmadim. Qarang, hali bor ekan menda yana. Reverse qildim. Hali yana menda 3 ta bor. Okey, go sakraymiz. Yetadi. Aytdim-ku. Bo'lganda yetmayotgandi. Bu yerga ham yetadi. Aytdim-ku. Bu yerga ham yetish sakramay qoldi. Yo'q! O'zi o'yinni bu yerdan boshlashim bilan tushib ketaman deb o'ylagandim, lekin tushib ketmadim. Yo'q! Oddiy joydan tushib Afrikada ketaman. turaman. Yo'q, qiyin ekan bu tezlikda bu narsa qilyapti. Yani, yomon qilyapti. Bu sakrashlar ham bir xalaqitda. Давай, давай, давай. Go, menga ishonasizlarmi, obunachilar? Ishonmasa kasizlar. Hazillashdim. Meni obunachilarim doim ishonadi menga. Okey, go, hozir biz bu yerda sakraymiz. Yo'q. Yo'q. Hozir men esa men u yerga e'tiborim yo'q. Chunki men bu yerda o'tib yotibman. Oh my God. Mana yerda o'talaymi? Bagitni topib oldim. Qaydan qiling ozingni? Anu. Aylantirsanga nima tusharkin? Septemberda. Qana, qana, qana. 80 tushib qolsam hozir. Voy, 80 ga bitta qoldi. 50 berdi. 50 ga. 220, yo'q. 228 ga pulim bo'ldi. Endi tezlik va buni sakrash. Okey. Voy, yomon tezlashib ketdim. Manaka tezlashibsan endi. Bu tezligida yordam beryapti endi, ammo sakramasdan boy joydan o'tib ketadigan bo'lyapman, lekin mana shu yerda sakramasam tushib ketib qolaman. Chunki boyagina tushib ketib qolganimni hamma ko'rdi-ya. Okey, bu yerdan turib, hop qilsam, turib yetmaydimi? Nima? Давай, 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 давай. Hop, hop, hop. Man endi narsa qila olaman, o'ta olaman. Hoppa, hoppani o'tdim. Endi 150 bu yerda qimmatmi? Yo'q, ikkalasi bir xil ekan. Mayli, bu yerda qimmat emasmi? Yo'q. Yo'q, 200, 200, 200. Ye, yo'qoldi. Ya! Tezroq. Bular vaqti вообще kam ekan ha. Mana yerda yana qimmatlar paydo bo'lyapti. O, mana 200, 200, 200. Ol, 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 200. Cappuccino assassino nechi pul? 125 kerak emas. Ketdi, go. Yetish ketdi Akmal. Oppa, voy. Mana shu yerda qiynalyapman вообще. Kulishing to'g'ri-la, uyatsiz. Qanaqa kulish bu? Kommentda kulish to'g'ri deb yozib qo'yinglar. Akmal kulish to'g'ri deb yozib qo'yinglar. Hop. Mana shunday. Voy, tushib ketadi. Hop. Ha? Teleport bo'ldim man. Ana teleportga sig'dim. Qayerga teleport bo'ldi? Qiyinlashib ketyapti boru. Nima degan, nega farqi? Shunaqa ham asab. Voy, tushib ketaman hozir. Ay. Bu videoda omadsizmi? Nima? Bu вообще tezlashish foydali deb o'ylasam, bu tezlashgandan ko'ra Farhod, man sekinlik yaxshi ekan, chunki bunda tezlashsang, qancha tezlashsang tushib ketar ekansan. Hoppa, yo'q! Voy, man Hay, go, go, go. o'tir ekan. O'zimga ishonaman, o'zimga ishonaman. Bu omadli kunlarimdan biri emas. Bu faqat ikkinchi qismlarda omadim keladi. Ikkinchi qism kutganlar obuna bosinglar hoziroq. Hoziroq. Ikkinchi qism bo'lmaydi-ku. Ikkinchi qism bo'ladi, lekin sen bo'lmasliging mumkin o'sha payt. Ha, bilmayman. Biz boshqa uyda yashaymiz. Qanaqa uy, jinni? Ha? Дом da bo'ladi. Lekin uni chaqirib tura olmayman Manga chunki. kir, manga kir, manga kir. Yo'qmi, 400 million, 400 million nima edi nomi buni? Pindachini bananinmidi? Ye, bo'lsin videosiga ham. Return. Bu baglar asab bo'zyapti. Farhod, manga kir. Yo'q, yo'q, yo'q. Nimaga? No, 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 no. So much no. Come on, play with me, bro. Kir menga. Unda nima berarkan? Hech nima bermaydi. Oxirgi agar Yonma, shu sariq boya sariq deb tushib ketgan. Eki, sen mani olding. Man mana shu yerdan oldim. Jim tur, jim tur, jim tur, jim tur. Jim tur faqat ukam, jim tur. Ukam emas endi. 400 doimo olamiz. Наоборот, sen meni ukamsan. Чувак, брат. Qanaqa ukam? Oylik kichkinasan-ku. 3 oylik. Qanaqa 3 oylik? 6 oylik. 6 oylik emas, 3 oylik, тупой. Ana, hozir aytdim-ku. Unda nima 6 oylik desam undan keyin ham? Va, наоборот, Ey. Texnologiya. Texnologiya. Hop, Yaxshi. Hop. Hoppa. Farhod manga kir. Sakra. Pobrito bandito. Yo'q. Kommentda bolalarchi. Qaysi o'yin yo'qsa, ana nomini yozinglar, o'ynayman. Mana shu kaltayimda bosamanda o'sha o'yin chiqadi. Okay, go, ketdi, go. Ketdik, ketdik, ketdik. Omadli bachamanmi men? Yo'q. Har doim omadim kelmaydi. Ikkinchi raundlarda keladi. Raund emas, qism. Okay. Okay. Men mana shu yerdan o'tishim kerak hozir. Bu yerdan o'tib olaman, lekin unda sariqdan keyin o'tish juda qiyinlashadi. Okay, bu omadsiz kunmi deyman. Necha pullarim yig'ilib qo'yganda. Hozir men mana shu pullarni olamanda, hammasiga tezlik qilamanda, bitta yugursam nima bo'lishini o'zlari ham sezmay qolishinglar kerak. Bu ham вообще tezlikka yemas ekan. Go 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 go. Farhod Robert qilarsan. Ye? Ovoz qilmayman mayli. Keyingi ikkinchi qismda qilamiz. Chunki hozir bunchalik qimmat qiyin qilgan ishlarim hozir shunchasida uvol ketmasin. Endi mana shu yerda men o'lib qolmasligim mumkin. Chunki ancha tezlashdim-da. Okay, go go go. Bir patapim, necha pul bu? 190 ming bu kerak emas. Bizga qimmatlilar kerak, mana 190 ming mana yerda epic olamiz. To'xtab tur, anaqa o'ta olaman. O'ta olasam, o'ta olmasam. Agar ana shu yerdan o'ta olasam, like bosasizlar. Yo'qmi? Do'stlar, men videolarni ko'ribman. Ozgina video bo'lsam, endi bo'lsa, endi like bosinglar, o'tdim. Ha, nima deyotganding? Yotibdim, men o'zim bitta qimmatrog'ini ko'rdim. Nima deyotganingni ayt. Do'stlar, men aytam. Men buni videolarini ko'radim, deding. Boshqa videolarni ko'ribman. 78 ta video bo'lsa ham obunachi ko'p Farhod. Yo'qmi? Qanaqa 78 ta video? 78 ta bo'lsa ham 150 ming. Qanaqa 150 ming? 150 ming olti. 78 ta video emas. 200 nechtadir video Yo'q, ham. sanga emas, boshqa videolarda. Kayzolar hatto. Kayzolarning nima qizig'i bor bularga? Nimada nima qizig'i bor? Sen ko'rasan uni kayzolaringni o'zi. Bu Roblox o'yinchilari 750 mingga yaqin qoluvdi. Do'stlar, shu paytda o'yin tugaydi. Qanaqa o'yin tugaydi, tupay? Mayda, vaqt tugay deb qoldim. Men o'zim videoni boshlayman, nima, mana to'xtatamanmi videoni desam emas. Videoni to'xtataylik. Nimaga? Nimaga? Men buni bilmaganman avvaldan. Men o'zim ko'rib, qarab turibman. Ozgina o'ynaymiz. O'ynaymiz emas, o'ynaymiz bola. O'ynaymiz ham bola. Bugun boshlab hamma do'stlar, videoni shu yerda Akmalsiz o'zim xayrlashaman. Akmal endi boshqa o'yinlarga kirib yuribdi-da bu. O'shaning uchun hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha ikkinchi qismini ham kutib oling, xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha, video qiziq bo'lgan bo'lsa, nima qilishni o'zingizlar bilasizlar. Bo'lmasam, Bo'pti. Bir solaman. Hay, zo'r. Qoch!